Nima uchun kelin qaynonani, qaynotani xizmatini qilishi kerak, deydi birov. Man unga aytaman: "A nima uchun qilmasligi kerak? Kelin 18 yil, 20 yil onasini uyida erka bo'lib yashab keldi, tayyor uy joyga, boquvchiga uylarni qurdi qaynona, qaynota. Yangi uy, o'zi kirmaydi, o'zi eskisida turadida, kelinni kirgizib qo'yadi. Kelin uni bolalari bilan yashaydiku. Kelin agar xizmat qilmaydigan bo'lsa, eri bilan ikkalasi turmush qurgandan keyin ana ijaraga borib tursinda, necha yilda quradi, hovlili bo'ladi, necha yilda hovlili bo'ladi, necha yilda uyli joyli bo'ladi, necha yilda mashinali bo'ladi? Odam aqlini ishlatish kerakku. Quruq yer bo'lsa ham, bir uy, bir yotoqxona berayotgan bo'lsa ham, qaynona, qaynotani xizmatini qilish kerakmi shuni? Axir oqlash kerakku, o'sha sanga qolyaptiku, o'sha kelin, o'sha o'g'il, o'sha nevaralarga qolyaptiku. A bechora o'lib, umri bo'yi mehnat qildiku, qildikku, masalan, qaynona, qaynotalar. O'shaning uchun o'zbek kelinlari, aylanib ketyapsizlardan, sizlar tayyoriga boryapsizlar. Xizmatdan odam o'lmagan. U nima, bitta choy damlab berib, bitta ovqatni bundoq. Hozir aytaman man kelinimga: "Men uchun hech narsa qilmayapsiz, kelinjon. Mana eringiz, o'zingiz, uchta bolangiz, man bitta o'zim. Yarim kosa bersanglar berasizlar, bermasanglar yo'q. Men uchun qilmayapsizlar", deb qo'yamanda, kuladi.